Обувь, oyoq kiyim. Оптом bozori. Обзор qilamizmi, nima deysizlar? To'y balachalarga to'planadi. Dona ham bor, оптом ham bor bu yerda. Xitoy hammasi. Ayollarga ham bor, мужской ham bor. O'toli. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Mana buyuklardan olishdi. O'zlari kelishdi. Mana aka. Mana sochiqlar, nimadirlar. Nimadirlar распродажа bo'lyapti ekan. Hamma olishyapti. Ha, bular kashmir 60 qilib berar ekan pachkaga. Razmerlar katta. Razmerlar katta, velikan. Дальше мерка. Orqasida ham, oldida ham toshi bor. 60 ming so'mdan ekan. Oyoq kiyimlar ko'rib qoldim, 55 ming so'mdan ekan. Tanlab olish. Bular donaga.